Suhbatda Payg'ambar aleyhissalotu vasallam Talha ibn Ubaydullohga dinni gapirib berdilar. Qur'oni Karimdan oyatlar o'qib berdilar. Ana shu islomga kirishlariga sabab bo'lib aytadilar, "Men 4-chi musulmon bo'lganman" dedilar. Muhaddis ulamolar, tarixchi ulamolarimiz aytadilar, Talha ibn Ubaydulloh birinchi 8-talikni musulmoni bo'lganlar, ya'ni birinchi 8-ta sahoba islom qabul qilgan bo'lsa, Abu Bakr Siddiqdan keyin ana shularning qatorida bo'lgan. U kishi juda boy bo'lganlar. Yuqorida aytilgandek, bozorga juda qiziqqanlar, tijoratga, Alloh mol dunyodan juda siroq qilgan ulamolar aytadilar, tijoratga juda barakali shaxs bo'lganlar dedilar. Ana shu barakotlari juda katta-katta o'sha payt uchun hali aytamiz inshaalloh summalarda kelib chiqqan. Raqamlarni eshitsangiz juda katta pul mol dunyo egasi bo'lgan. U kishi juda jasur odam bo'lgan. Mard odam bo'lganlar. Yuraklarida o't yongan, yoshlariga qaramay, xavfga qaramay o'zlarini islom uchun, payg'ambar alayhisolatu vasallam uchun, uzoti va barakot uchun o'zlarini, jonlarini, mollarini doimo tikishga shay bo'lib tayyor bo'lib turgan ulug' sahobalardan. Kamayib qoladi emasdilar, o'lib qolsam kerak emasdilar. Xudo uchun, payg'ambar uchun deb o'zlarini, molini, jonlarini tikkan inson bo'ldi.